Aziz bolajonlar, hozir siz bilan o'z o'rningni top o'yinini o'ynaymiz. Marhamat. Nechi yetti son so'z turkumi. Uxladi, nima qildi? Fe'l so'z turkumi. Xunuk qanday sifat so'z turkumi? Qanday qiziq sifat so'z turkumi. Nima arra oz so'z turkumi. Anor nima anor oz so'z turkumi. Qanday saxiy sifat so'z turkumi. Chizdi, nima qildi? Chizdi, fe'l so'z turkumi. Qanday mazali sifat so'z turkumi. Nechi 5 son so'z turkumi. Yuradi, nima qiladi? Fe'l so'z turkumi. Kirdi, nima qildi? Kirdi. Fe'l so'z. Nima qildi? Kuldi fe'l so'z turkumi. Qanday sariq? Sifat so'z turkumi. Nechi 6 son so'z turkumi. Nima qildi? Ekdi fe'l so'z turkumi. Qanday taxir sifat so'z turkumi. Nima piyola oz so'z turkumi. Kim dehqon oz so'z turkumi. Bo'ladi, nima qiladi? Bo'ladi, fe'l so'z turkumi. Nima qildi? Tikdi fe'l so'z turkumi. Qanday kichik sifat so'z turkumi. Nima qildi? Tugadi fe'l so'z turkumi. Nima stol oz so'z turkumi. Qanday katta sifat so'z turkumi. Nechi 4 son so'z turkumi. Qanday uzun sifat so'z turkumi. Nima doska oz so'z turkumi. Rahmat.